Aytvor. Oyimga salom aytgin. Bo'pti, pochcha. Menga qara, nima ukang bilan quchoqlashib xayrlashyapsan? Nima qilibdi adasi ukam-ku? Ha, ukang bo'lsa quchoqlaverish kerakmi? Katta bo'lib qolibdi-ku. A? Bo'yi. Mana aka, kartoshkangiz. Rahmat. Ha, mana shundan o Yo'q demang, oling, jonim. Rahmat. Bu yoqqa kelsan, jonim dedingmi? Ah! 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 O, man seni o'ldiraman, shundaymi? Men sizga nima qildim aka? Uzr. A. O'ldingiz endi, qamaldingiz. Xo'la be. Hozir. Voy, dadasi. Ha? Sen shunaqa begona erkak kishi chaqirsa likillab darvozani ochib yuborasanmi? Xo'p, uzr. E, och, begona dedim. Ha, mana bu tishmi? Bo'ldi, buni olamiz. Siz bu yoqqa yoting, xo'jayingiz chiqib turadilar. Chiqib turing. Xo'p. Doktor, ish qilib og'rimaydimi? Aa, E, bo'ldi, kerak emas. O'zim olaman tishini. voy adasi jinnimisiz? E, hech nima qilmaydi, aql. E, bu yoqqa bering, o'zim olaman. Qo'y, zoling. E. O, mana oson ekan u. Yo'q, yaxshi, faqat boshqa tishini olish kerak-da.